sen уже kardiologiyaga yotasan. Yaxshi ko'rgan ishim menga yuragimga og'riq olib kelish kerak emas. Safiya opa, birinchi 2 etajli tortingiz esizdami? Birinchi 2 etajli tortimni, voy, menga juda katta stress olib kelgan, mazam qochib qolgan. 2 etaj tortni tushgan, birinchi o'qishni bitirgan paytim edi. Shunaqa tort bo'lganki, bir hafta gulini yasagan. Fiolet gullari bor edi. Onalariga qildiryotganlar klientimizga. Hamma narsani tayyor, zagotovkam tayyorda. 2 soat qolganda mastika yopaman, yirtilib ketadi. Yopaman, yana yirtilib ketadi. Uje ikkinchi marta yopganimda ham yirtilib ketganda, uje miyam qizib, tovonim tegizib, hech narsa eshitmayman deya uje. Keyin xo'jayinim chaqirib chiqqanman, tortim yirtilib ketyapti, nima qilaman? 1 soat qoldi klient kelishiga deb. Keyin klient kelishiga yarim soat qolgan, yana bir marta yopsam, yana yirtilgan. Chunki o't ido bilmas edim, o'shanda mastikani. Hozir biz o'quvchilarimizga o't ido tushuntirib beramiz. Mana bunaqa payti nima qilinadi, bunaqa payti nima qilinadi deb hammasini tushuntirib beramiz. 3-marta yopgandan keyin ham yirtilganda bo'ldi, o'zi miyam hech narsani qabul qilmagan, o'zi o'chib qolganman, bilmayman, davleniyam oshib ketganmi, yo mazam qochib, yuragim gupillab urib ketgan, chunki mana pishiruv, boshqa narsalar stol mana chetida kesib tashlasa ahamiyat berilmaydi, lekin tort diqqat markazida turadi, hamma narsani o'rtasida turadi. Shunaqa vohimaga tushib ketganman. Tort berib yuborganman, boshqa qilganman. Tortga 5 soatdan keyin o'tsif kelmaguncha o'zimga kelmaganman-da. Miyam hech narsani eshitmas edi, qabul qilmas edi, bolalarimni ko'rmaganman, boshqa shu darajada stressga tushib qolganman. Keyin o'shanda bir kun o'tgandan keyin xo'jayinim aytganlar, agar shunaqa holatda yana bir marta tort qilsang, sen уже kardiologiyada yotasan deganlar. Tushunganman, o'zingiz to'g'rilamagunizcha sizni hech kim to'g'rilamaydi. O'sha o'zimga aytaman-da, yaxshi ko'rgan ishim menga yuragimga og'riq olib kelish kerak emas. Maza qilib qilishim kerak. O'sha o't ido shu sohani boshidan oxirigacha o'rganishga harakat qilib, biz o'quvchilarimizga ham shuni o'rgatamiz. Qiynalmasin hayotda. Mendagi yuragi urib, taxikardiya bo'lmasin deb maksimalni bunaqa holatda nima bo'ladi, bunaqa holat nima, hammasi tushuntirib beriladi. Xullas, shunaqa holatlar ham bo'lgan.